Aka, videoni boshidan bitta layk bilan подписка ni bosib qo'ying. Mana, havo 50 gradusligiga qaramasdan, bugun 2026-yil 19 iyul kuni Farg'ona moshina bozoriga yetib keldik. Kimga qanaqa moshina kerak bo'lsa, hozir o'zida kommentga yozinglar, qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz va kommentda gazini bosib поддержка qilsanglar, ya'ni bizga motivatsiya bo'ladi, do'stlar. Подписка bilan layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsiz? Rahmat, ma'lumotini yetib keting. 2024, 50 6 pozitsiya. 6 pozitsiya, 58 ming yurgan. Taqalgani qancha, oxirini ayting. 12 400 ga olindi. Olindimi? Ha. E, копеечка lar narx buyursin. 16,5 mingdan tushib beradi. Nomer o'zi. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotini Judayam aytib keting. yaxshi, Aka, charchamasan. 22-yil ekan. Toza Premier, 52 ming yurgan. 52 ming ekan. Bir qancha пятно si bor. Taqalgani qancha berasiz? 25 900 ga beraman. Nomeringizni ayting. 95 400 02 02. Sotamizmi buni? Sotamiz. Ma'lumot aytib keting. 2016 заводской lar bu. Aha. Taqalgani qancha berasiz? 4,5 beramiz. Nomeringizni Generalni aytib beradi 91 110 18 20. Akajon, bozoringizni bersa, aka, sotamizmi aka? Kia Sonet bu, aka. Sonedan uzr adashdim. Kia Sonet 24-yilga ham yurgan, 14 800 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 90 582 29 22. Bozoringizni bersa. Charchamaysiz. Sotiladimi bu, aka? Sotildi. Ma'lumotini, sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, sir bo'lmasa? 3,5 ming. Yil nechi? 10. Gap yo'q. Aka, bu baraka bo'ldimi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? 22 5350 bo'ldi. Ishkalar narxi, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? 2022, 95 ming пробег. Avtomat коробка. Avtomat коробка, toza, 9 ming kam. 9. Nomeringizni ayting. 90 300 Aha. 87 37. Akajon, bozoringizni bersin. Yetib keting. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. Aka, kanalingizni bilaman, esimdan chiqdi, aka. Birinchi qo'lda. Birinchi qo'l. Turar joyini. Ha. 2023, 78 ming yurgan, narxi 21 900. Nomeringizni Aksiyadagi ayting. narx 91 Aha. 674 71 17. Gap yo'q, aka, bozoringiz bersin. Sotamizmi buni, tog'a? Assalomu alaykum. Sotildi, assalomu. Qanchaga baraka bo'ldi? 16 ga berdim. 1600 ga. 1600. Ishkalar narx. Yil nechi? 98. Gap yo'q, barakasini bersin. Assalomu alaykum, aka. Sotiladimi bu, aka? Sotiladi. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2013, 180 ming yurgan. Taqalgani qanchaga berasiz? Taqalgani, hop, 6 ming beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 95lik 831 88 08. Akajon, bozoringiz bersin. Gap yo'q. Aka, assalomu alaykum, charchamaysiz. Aka, sotamizmi, aka? Ha. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2022, 69 ming yurgan. Siyum bilan bu, aka? Ha. Taqalgani qanchaga berasiz, aka? 20 mingdan tushib beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 91 131 10 10. Aka, gap yo'q, bozoringiz bersin. Charchamayapsiz, aka? Hyundai Porter ko'pchilik so'raydi. Ma'lumot ayting. Hop, 2009, o'ziga gaz qo'yilgan, удар kaltagi yo'q, kosmetikasi bo'lgan. Taqalgani qanchaga berasiz? 10 300 ga beraman. Nomeringizni ayting. 88 032 05 05. 5 ta bor, orqada ham bizda dizelliklari bor. Hammasi, ha? Заводской. Bitta nomer orqali любой ma'lumot olsa bo'ladi. Gap yo'q, aka, bozoringiz bersin. Qalaysizlar? Sotamizmi, aka? Ma'lumotini ayting. Ma'lumoti 2009. Hozir oldik mashinani. Baraka Bozorlar yurib oldi. 3750 ga oldik. Shikolat narxi, lekin barakasini Bozorlar bersin. yurib yaxshi. 3700 bu Nexia 2 ni puli-yu. Ikkini puli, Lacetti rollari yumshoq. Gap yo'q, buyurib nasib qilsin, aka. Trekerni sotib yuboramizmi? Assalomu alaykum, charchamayapsizmi, aka? Alaykum. Ma'lumotga yetib keting, aka. 2019, 106 ming yurgan, toza. Qancha berasiz taqalgani? 10 400. Nomeringizni ayting, aka. 98 575 97 77. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, to'xtang endi. Assalomu alaykum. Mercedes o'ligan, Mercedes degan. Ma'lumotini ayting, sotib yuboramiz. 95-yil. Aha. Объем 2, 111 motor. Taqalgani qanchaga berasiz? Xalq maza qilsin. 4 ga bermaganmiz. Ustiga dumalasa berasiz. Nomeri ayting. 99lik 604 99 94. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum, charchamayapsiz, aka? Yaxshimisiz? Ma'lumotga yetib keting endi, aka. 18 200 ming yurgan. Aha. 6900 ga. Nomeringizni ayting, aka. 97 040 80 02. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Sotaveramizmi? Ma'lumotni ayting. 2012-yil, toza, 6000 so'rayapmiz, 249 ming yurgan. Haloli poki. Haloli pok. Nomeringizni ayting. 91lik 151 72 72. Gazlari bor, ha? Gazlar qo'yilgan. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Ballonlari ham yangi ekan. Aka, to'xtang endi. Assalomu alaykum. Aka, bu sotildimi bu? Yo'q, sotamizmi? Ko'pchilik, aka, Monza so'rayapti, aka, ma'lumotini aytib keting, aka, sotib yuboraylik. 2023-yil, 58 ming yurgan. 1.3 bu. Ha, salondan bildim, aka. Taqalgani qancha berasiz? Xalq maza qilsin, aka. 15 200 ga beraman. Nomeringizni ayting, aka. 94 557 0077. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting buni. Men hozir so'rashyapti, qaytarib yuboraman. Aha. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. 5 круг dan oshiq yurgan. U eski motori. Yangi motor 45 ming пробег i, isbot qilib bera olaman. Ha, bo'ldi. 2.4 ekan ham. Qolgani qancha? 6,5 ming kami bor. Nomeringizni ayting. 93 371 21 07. Akajon, bozoringiz bersin. Ma'lumotini aytib keting endi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 2012, ikkinchi PS, 211 ming yurgan. Taqalgani qancha beraverasiz? Taqalgan shu 6 ga qo'shilsa beriladi. Nomeringizni ayting, aka. 97 502 0002. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum, charchamasmi Istiqlol aka? 2011-yil, 254 ming yurgan, bitta qanatda краска. Toza best. Qanatda, ha. Taqalgani qancha berasiz? 2900 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 91 042 59 59. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, ma'lumotni aytib keting. Assalomu alaykum. Sotildimi yo'q? Sotamizmi? 2019, 80 ming yurgan, 88 ga. Baraka bo'ldi. Shokoladman. Aka, assalomu alaykum. Charchamasmi, aka? Nomering, ma'lumotini aytib keting, aka, buni. 2019, 112 ming yurgan ekan. Taqalgani qancha berasiz, aka? 9700. Nomeringizni ayting, aka. 90 632 3088. Akajon, bozoringiz bersin. Hormang, aka, assalomu alaykum. Aka, charchamasmi? Rahmat, aka, sotamizmi, aka? Sotamiz. Ayting, aka, ma'lumot. 2024, 70 ming yurgan, toza. LS pozitsiya. Yo'q, bu uchinchi pozitsiya. Uchinchi pozitsiya. Uchinchi pozitsiya, Premier, faralar qo'yilgan, stoplar, gaz, hamma yo'q bor. Taqalgani qancha berasiz? 10 300 bo'lsa beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 387 37. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotamizmi, ma'lumotni ayting, Sotamiz. aka. 18 yili. Oxirgi chiqqanlardan. Ha. Taqalgani qancha beraverasiz? 3300 ga beraveramiz. Nomeringizni ayting. 91lik 655 56 55. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, ma'lumotni aytib keting endi. Assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi? Sotamiz. Ma'lumotni ayting, aka. 2018. 182 ming yurgan. Краска lari qanaqa? Toza. Taqalgani qancha berasiz? 72. Nomeringizni ayting. 90lik 846 16 55. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotaveramizmi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, aka? Assalomu, rahmat. Ayting, aka, ma'lumotni. 2020, 108 ming yurgan, права ni bor. Taqalgani qancha berasiz? Oxiri. 13 mingdan tushib beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 93lik 732 66 66. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, to'xtang endi. Assalomu alaykum. Qorabayri sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni ayting. 24. 13 ming yurgan. 13 ming yurgan. Taqalgani qancha berasiz? Taqalgani Свежий ekanda, hali qiz ekanda. Qancha berasiz taqal? O'sha 11 500 dedingizmi, aka? Nomer ayting. 99lik 138 24 23. Akajon, bozoringiz bersin.